Assalomu alaykum efirda poytaxt informatsion dasturi. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning taklifiga binoan davlat tashrifi bilan ushbu mamlakatda bo'lib turibdi. Tashrifning asosiy tadbirlari bugun bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasiga davlat tashrifini Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi bosh vaziri Li Cyan bilan uchrashuvdan boshladi. Xalq yig'inlari uyida o'tgan uchrashuvda ko'p qirrali amaliy hamkorlikni eng avvalo savdo-iqtisodiy sohada yanada kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Infratuzilmani modernizatsiya qilish, sanoat kooperatsiyasini, qishloq xo'jaligida texnologiyalar transferini kengaytirish va yashil energetikani rivojlantirish bo'yicha alohida hamkorlik dasturlarini tayyorlash masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, Xitoyning yetakchi bank moliya institutlari bilan amaliy hamkorlikni chuqurlashtirish hamda Xitoy kompaniyalarining mamlakatimizdagi xususiylashtirish jarayonlarida ishtirok etishi istiqbollari ko'rib chiqildi. Mamlakatimiz rahbari Xitoyga davlat tashrifi doirasida bugun shuningdek Xalq siyosiy maslahat kengashi butun Xitoy qo'mitasi raisi Chjao Lezi bilan uchrashuv o'tkazdi. Suhbatda O'zbekiston-Xitoy munosabatlarida yuksak darajaga erishilgani mamnuniyat bilan qayd etilib, bu galgi tashrif har tomonlama strategik sheriklikni kengaytirishga yangi kuchli sur'at bag'ishlashiga ishonch bildirildi. Parlamentlar o'rtasidagi muloqotni kengaytirish va O'zbekiston-Xitoy do'stlik guruhlarini faollashtirish zarurligi qayd etildi. Oliy darajadagi kelishuvlarning amalga oshirilishi ustidan ta'sirchan parlament nazoratini ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. Madaniy-gumanitar aloqalarni mustahkamlash masalalari yuzasidan fikr almashildi. Davlatimiz rahbari shundan so'ng Pekin shahridagi Tiananmen maydoniga tashrif buyurdi. Prezidentimiz xalq qahramonlari yodgorligi poyiga gulchambar qo'yib, 19-20 asrlarda Xitoy mustaqilligi va ozodligi yo'lida qurbon bo'lganlarning xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Tiananmen maydoni Xitoy millatining ramziy yuragi hisoblanadi. 1949-yil 1-oktyabr kuni aynan shu yerda Xitoy Xalq Respublikasi tashkil etilgani e'lon qilingan. Xalq qahramonlar yodgorligi 20-asrning o'rtalarida bunyod etilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoyga davlat tashrifining ishbilarmonlik tadbirlari doirasida Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki bosh qarorgohiga tashrif buyurib, bank prezidenti Sin Li Tsun bilan muzokara o'tkazdi. Ushbu yetakchi xalqaro moliyaviy institut bilan strategik sheriklikni yanada kengaytirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Yangi O'zbekistonda olib borilayotgan tarkibiy islohotlar doirasida ustuvor yo'nalishlardagi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha 2026-yilgacha mo'ljallangan qo'shma hamkorlik dasturi qabul qilindi. Markaziy Osiyo mintaqasidagi strategik muhim infratuzilmaviy loyihalarni qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Ishbilarmonlik dasturi davomida prezidentimiz bugun CNPC neft gaz korporatsiyasi raisi Dai Houlianni qabul qildi. Xitoy milliy neft gaz korporatsiyasi o'z sohasida jahonning ilg'or kompaniyasi bo'lib, Fortune Global 500 reytingida yetakchi o'rinlarni egallab kelmoqda. Uchrashuvda O'zbekiston yer osti gaz saqlash tizimlarini barpo etish va gaz yetkazish tizimlarini modernizatsiya qilish, zamonaviy burg'ulash texnologiyalarini joriy qilish va neft gaz tarmog'i uchun mutaxassislar tayyorlash bo'yicha istiqbolli loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari Pekin shahrida bugun shuningdek Xitoyning CITIC korporatsiyasi rahbari Si Gohua bilan uchrashuv o'tkazdi. Xitoy mulkni boshqarish bo'yicha xalqaro investitsiya korporatsiyasi moliyaviy xizmatlar ko'rsatuvchi hamda yirik sanoat va infratuzilma loyihalarini amalga oshiruvchi yetakchi kompaniyadir. Uning aktivlari qariyb 1.5 trillion dollarni tashkil etadi. Uchrashuvda qo'shma loyihalar portfelini kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Bunda asosiy e'tibor mamlakatimiz yo'l transport va muhandislik infratuzilmasiga, irrigatsiya tizimlarini modernizatsiya qilishga qaratildi. Mamlakatimiz rahbari bugunning o'zida Xitoy Eksport-Import banki raisi Wu Fulinni qabul qildi. Xitoy Xalq Respublikasi Exim bankiga 1994-yilda asos solingan. Aktivlarning qiymati 800 milliard dollardan ortiq bo'lgan bank tashqi savdo va xalqaro iqtisodiy hamkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha Xitoyning yetakchi moliyaviy institutidir. Uchrashuvda mamlakatimizdagi qo'shma loyihalar portfeli 3.5 milliard dollarga yetgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Bankning Toshkent shahrida mintaqaviy ofis ochish hamda transport va ijtimoiy infratuzilma, sanoat va xususiy sektorni rivojlantirish bo'yicha yangi istiqbolli loyihalarni shakllantirish borasidagi rejalari ko'rib chiqildi. Pekin shahrining Tiananmen maydonidagi xalq yig'inlari uyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni rasmiy kutib olish marosimi o'tkazildi. Davlatimiz rahbari sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni kutib oldi.
yetakchilar, ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari a'zolarini qutladilar. Harbiy orkestr ijrosida O'zbekiston va Xitoy madhiyalari yangradi. Davlat rahbarlari faxriy qorovul safi oldidan o'tdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning rasmiy delegatsiyalari a'zolari ishtirokidagi muzokaralari bo'lib o'tdi. Davlat rahbarlari keyingi yillarda ikki tomonlama munosabatlar rivojida kuchli sur'atga erishilganini ta'kidladilar. Muloqotda savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Yetakchilar hududlararo almashinuvlar faollashganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. Bu boradagi hamkorlikni muvofiqlashtirish uchun O'zbekiston va Xitoy hududlari kengashini tuzishga kelishib olindi. Shuningdek, transport va tranzit, ta'lim va turizm, madaniyat yo'nalishlariga doir muhim masalalar muhokamalar markazida bo'ldi. Uchrashuv har doimgidek ishonch, ochiqlik va do'stlik ruhida o'tdi. Oliy darajadagi muzokaralardan so'ng ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin qo'shma bayonot imzoladilar. Yetakchilar huzurida muhim yo'nalishlarga doir salmoqli hujjatlar to'plami imzolandi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz. ...2024-yilning 12-yanvar kuni xorijiy davlatlarda O'zbekiston tarixi va madaniyati, o'zbek tili va adabiyotini o'rganishni keng targ'ib qilish orqali turistlar oqimini ko'paytirish hamda mamlakatimiz nufuzini yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilingan edi. Hujjatda xorijiy ta'lim tashkilotlarida o'zbekshunoslik kafedralari faoliyatini yo'lga qo'yish ham belgilab qo'yilgan. Hujjatda xorijiy davlatlarda O'zbekiston tarixi va madaniyati, o'zbek tili va adabiyotini o'rganishni keng targ'ib qilishga qaratilgan qo'shma tadbirlarni o'tkazish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilishi belgilab qo'yilgan. Shuningdek, yurtimizning boy ilmiy, tarixiy, madaniy va ma'naviy merosini o'rganishga qiziqish yuqori bo'lgan xorijiy ta'lim va ilmiy tashkilotlarda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetining markazlari kafedralari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, qarorga ko'ra milliy qadriyatlarimiz, tariximiz va o'zbek tili haqida axborot beruvchi platforma ham ishga tushiriladi. O'zbek akademiyasini, O'z Academy platformasi, bu platforma juda katta va juda keng qamrovli platforma hisoblanadi va rejalashtirilayotgan mazkur platformada yuqorida qayd etganimizdek, O'zbekiston madaniyati, tarixi, adabiyoti ga doir turli xil onlayn darslar, video darslar, media kontentdan iborat bo'ladi. Platformada o'zbek tilini o'rganish bo'yicha video darslar, darsliklar joylashtiriladi. Qarorda xorijdagi universitetlarda, hamkor universitetlarda o'zbek studies, ya'ni o'zbekshunoslik kafedralarini ochish vazifasi ham belgilangan. Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetining markazlarini ochish rejalashtirilgan. Prezident qarori ijrosi yuzasidan bugungi kunda ishchi guruh tomonidan tashkiliy ishlar boshlab yuborilgan. Platformada ta'lim oluvchilarga Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti, Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universiteti professor o'qituvchilari hamda fanlar akademiyasining tarix instituti, o'zbek tili adabiyoti va folklori instituti ilmiy xodimlari tomonidan masofaviy dars berish imkoniyati yaratiladi. Bu kafedralar kelishilgan holatda xorijdagi hamkor universitetlar bilan kelishilgan holatda tashkil etiladi. Ya'ni bu kafedralarda asosan xorijlik tadqiqotchilar izlanishlar olib boradi. O'zbekistonning ichki va tashqi siyosati, O'zbekistonning iqtisodi, O'zbekistonning salohiyati, madaniyati bo'yicha ta'lim olishlari va shu bilan birgalikda ilmiy tadqiqotlar olib borishlari mumkin. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, raqamli texnologiyalar vazirligi va turizm qo'mitasi bilan birgalikda davlat organlari va tashkilotlarga platformaga o'z shaxsiy kabineti orqali tegishli ma'lumot va materiallarni kiritib borish imkoniyati yaratiladi. Shubhasiz, mazkur yangilik mamlakatimiz nufuzini xalqaro maydonda yanada oshirish, tarixni yaqindan o'rganishga ko'maklashadi. Rustam Rustamov, Tohir Abdullayev, Poytaxt. Toshkent shahridagi barcha mikrofirmalar va kichik biznes subyektlari uchun yillik statistik hisobotlarini to'ldirish yuzasidan o'quv seminar o'tkazildi. Tafsilotlar muxbirimiz Masuda Somidinova lavhasida.
O'tkazilgan tadbirda BRKV shaklidagi yillik statistika hisobotining har bir bo'limi va undagi ko'rsatkichlar bo'yicha tushuntirishlar berildi. Shuningdek, mazkur hisobotlarni o'z vaqtida to'g'ri va sifatli taqdim etish bo'yicha uslubiy yordamlar ko'rsatildi. Qayd etilgandek, hisobotda keltirilgan har bir ma'lumot to'g'ri, shaffof va haqqoniy bo'lishi zarur va bu ma'lumotlar tekshirgan holda qabul qilinadi. Bugungi tadbirimiz shu statistika hisobotlari bo'yicha kichik mikrofirmalar uchun yo'naltirilgan har yil topshiriladigan bir kabi yillik hisoboti bo'yicha o'tkazildi. Ushbu hisobotni qaysidir bo'limlarida nimalardir yangiliklar kirgizilgan bo'lsa, o'shalar aytib o'tildi va hamda bu hisobotni qanday to'g'ri to'ldirilish yo'llari tushuntirib o'tildi. Bundan keyin bir ikkita o'zgartirishlar kirgizilgan bu hisobotga, yengillashtirilgan. Bunda yangilik kiritilgani, bunda quyoshli panellar degan bo'limi ham kirgizildi. Bunda qaysidir tashkilot o'zining binosidan quyoshli panellar o'rnatgan bo'lsa, o'shani maydonni ko'rsatish kerak bo'ladi. Necha kvadrat maydonga quyoshli panellar o'rnatilgan, quvvatini ko'rsatib o'tish kerak. KB yillik hisobotining muddati 2024-yil 27-fevralgacha bu hisobotni topshirish kerak bo'ladi. Muddatidan o'tkazmagan holda shundan so'ng tadbirning savol-javob qismiga o'tildi. Unda mikrofirmalar va kichik biznes subyektlari tomonidan davlat statistika hisobotlarini sifatli to'ldirish borasidagi mavjud kamchiliklar, yuzaga kelayotgan muammolar o'rtaga tashlandi. Bu borada mutaxassislarning taklif va tavsiyalari tinglandi. Tadbirkorlar va buxgalterlar tomonidan takliflar bo'ldi. Bu hammasi real takliflar, ishni yengillashtirish uchun integratsiya masalalari bo'yicha savollar berildi, ya'ni statistika hisobotini yengillashtirish, buxgalterlarga osonlashtirish bo'yicha mehnat, o'z soliq organlari bilan integratsiya qilish masalalari. Takliflarimizni inobatga olishdi, yana bu bo'yicha ishlaymizni va'dalar berishdi. Masalan, men o'zimni ancha savollarimga javoblarimni oldim. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, 2023-yil yakuni bo'yicha BRKV shakli yillik davlat statistika hisobotini taqdim etuvchi tadbirkorlik subyektlariga qulayliklar yaratish, ularga tezkor yordam va maslahat berib borish maqsadida qo'mita markaziy apparatida Gol markaz xizmati tashkil etilgan. Yangi O'zbekiston universitetiga 2024-2025-yilgi o'quv yili uchun iste'dodli yoshlarni saralab olish hamda ularga keng imkoniyat yaratish maqsadida hujjatlar qabuli joriy yilning 24-yanvar kunidan boshlab iyul oyiga qadar davom etadi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Bugun yangi O'zbekiston universitetida 50 nafarga yaqin professor o'qituvchilar talabalarga ta'lim berib kelishmoqda. Darslar ingliz tilida olib boriladi. Shu bois imtihon savollari ham ingliz tilida bo'lishi ma'lum qilindi. Yana bir xabar, akademik litsey, kollej va maktablarning oxirgi sinf o'quvchilari o'qishga ariza topshirishlari mumkinligi va ulardan 26 avgustga qadar bitiruv attestatini qabul bo'limiga topshirishlari talab etilishi aytib o'tildi. Hozirda saralash imtihonlarimiz, demak, matematik va mantiqiy fikrlashdan iborat bo'ladi. O'quv dasturlarimizdan kelib chiqib, bugungi kundagi umumiy o'rta ta'lim, ta'lim tizimi o'quv rejalaridan kelib chiqqan holda savollar xorijiy ekspertlar bilan birgalikda ishlab chiqiladi. Hozirgi kundagi bizning rejalarimizga ko'ra imtihonlarimiz o'sha bir marta iyul oyida o'tkazish reja qilganmiz. Talabalar haqida gapirib o'tadigan bo'lsam, bu ingliz tilini bilish sertifikati bo'ladi. Bunda o'sha xalqaro va mahalliy ingliz tilini bilish sertifikatlari qo'llaniladi, xususan o'sha IELTS, TOEFL va CEFR asosiy sertifikatlarni sanab o'tyapmiz. O'sha IELTSdan 5.5, TOEFLdan 46, CEFRdan hani B2 darajadagi eng minimum talablar mavjud. Arizalar 9 ta'lim yo'nalishining bakalavriat bosqichi uchun qabul qilinadi. Talabgorlardan matematika va mantiqiy fikrlash bo'yicha imtihon olinadi. Matbuot anjumanida talabalarni yotoqxona bilan ta'minlash haqidagi savol ham bo'ldi. Bunda nafaqat bizning universitet, balki boshqa barcha universitetlar uchun bu dolzarb masala bo'lib turibdi. Bu 274 ta turar joylar sonini ham oshirish bo'yicha alohida takliflar tayyorlaganmiz. Buni ham o'sha tez orada realizatsiyasini
amalga oshiramiz. Universitetda qabul imtihonlarida yuqori natija qayd etgan talabgorlarga turli miqdordagi 1 yillik grantlar ajratilishi ma'lum qilindi. Shuningdek, ta'lim dargohida yaratilgan sharoitlar, talabalar uchun faoliyat ko'rsatayotgan to'garaklar to'g'risida ham axborot berildi. Rustam Rustamov, Tohir Abdullayev, poytaxt. Mahallalarda o'tkazilayotgan maqsadli tibbiy ko'riklar fuqarolarimizning o'z salomatliklariga e'tibor qaratishlarda samarali usulga aylandi. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi Qushbegi mahalla fuqarolar yig'inda tashkil etilgan navbatdagi tibbiy ko'rik tumandagi 59-sonli oilaviy poliklinika shifokorlari bilan hamkorlikda o'tkazildi. Qushbegi mahallasida tashkil etilgan tibbiy ko'rikda asosan ayollar, bolalar, nogironligi bo'lgan fuqarolar hamda keksalar salomatligiga e'tibor qaratildi. Saodat Zoyitova 66 yoshda. Biroz bezovtaligiga sabab bo'ladigan qon bosim hamda qandli diabet xastaligi borligi bois onaxon tez-tez shifokorlar ko'rigida bo'ladi. 15 ta tor doiradagi shifokorlardan iborat ko'rik esa Saodat opa singari mahalladoshlari uchun ham salomatliklariga yana bir bor e'tiborli bo'lishlarida ayni muddao bo'ldi. Sahr bor menda. Hozir davlanamni o'lchashdi qizlar kirishim bilan. Tavsiya berishdi, shu o'ngga chapga kirasiz, hammaligisidan o'tib chiqasiz deyishdi. Uzidan o'tdim, terapevtdan o'tdim. Bugun mana hammaligisi bor ekan, rengin ham bor, glaznoy ham bor. Uzog'izni yaqin qilib kelishibdi, baraka topsin. Vaqt ham sarflanmaydi. Yaxshi demasi, bizga uchun qulay. Shunaqa bo'lib tursa yaxshi bo'ladi. Shifokorlar tibbiy ko'rik bilan birga to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollikning afzal jihatlari, yuqumli kasalliklardan ehtiyot bo'lish haqida tushuntirish ishlarini ham olib borishdi. Hamma ham hozir poliklinikaga chiqib ulgurishmaydi, har bir ko'rikdan o'tisha olmaydi. O'shaning uchun bularga ancha qulaylik yaratish uchun mana shu reja asosida chiqildi va yordam ko'rsatilmoqda. Bu ko'rigimiz hammasi reja asosida. Mana kecha Almog'on mahallasida bo'lib o'tdik va bundan keyin ham reja asosida boshqa mahallalarga ham chiqamiz. Laboratoriya xonamiz ishlamoqda, EKG xonalarimiz ishlamoqda va UZI apparatlari ishlamoqda. Albatta, fuqarolarimizga kasallik aniqlangandan keyin har bir shifokor o'zini maslahatini beradi. Kelgusida kasallikxonada davolanishga muhtojmi yoki boshqa joylarga tekshiruvlarga yuborish kerakmi? Ana shu masalalarni birinchi navbatda oldinga qo'yamiz. Ko'rikka kelib, tanasida kechayotgan turli o'zgarishlarning sababini bilgan. Kasallikning ilk davridanoq davolanishni maqsad qilganlar ham bo'ldi. Aniqlangani shuki, mana bular hozir menga ancha narsa yozib berdi. Juda ham og'zim ko'p achchiq bo'lar edi. O't pufakdan bo'ladi shekilli deb o'ylayapmiz. Yozib berdilar. Endi bularni olib bitta ichib ko'rsam, bir oydan keyin yana bularga murojaat qilaman. Poliklinikaga borganingizdan birinchi kirib registraturadan talonlar zakaz qilasiz. Bu talonlarni hamma vrachlarimiz bir paytda ishlamaydi. Navaralarni olib boramiz, tutib olamiz ularni. Mahallada mana bir pasta hamma yoni o'tib ketdik. Juda ham yaxshi. Shu kuni tumanning Qushbegi hamda Dilbuloq mahallalari aholisiga tuman adliya bo'limi tomonidan fuqarolarning huquqiy masalalariga yechim berish maqsadida sayyor huquqiy maslahat jarayoni, shuningdek ish topish istagida yurganlar uchun esa mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi. Gulijon Noraliyeva, Jahongir Muhammadjonov, Sherzod Xo'jabaxtiyorov, poytaxt. Yangi yildan bir necha kun o'tib, poytaxt bojxonachilari yirik miqdordagi pirotexnika vositalarini olib kirishga bo'lgan urinishni bartaraf etishdi. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha shu haqda. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Arkbuloq bojxona postida yirik miqdordagi pirotexnika vositalarining noqonuniy kirib kelishiga chek qo'yildi. Xorijdan fuqarolardan birining nomiga keltirilgan tovarlar ortilgan yuk avtotrans vositasini belgilangan tartibda ko'zdan kechiruv davomida yuklar hujjatlarda ko'rsatilganidek xo'jalik mollari va tibbiyot buyumlari emas, aksincha salkan 3 million dona petarda va salyutlar ekanligi ma'lum bo'ldi. Bojxona postimizga Xitoy davlatidan jismoniy shaxs nomiga yuborilgan tovarlar bojxona ko'zdan kechiruv amalga oshirilganda hujjatlarda ko'rsatilmagan 3 million dona pirotexnika vositalari borligi aniqlanib, tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, tovarlar vaqtincha saqlovga olindi. Mazkur pirotexnika vositalarining umumiy qiymati 348 million so'mni tashkil etmoqda. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu
Dasturimizda sport xabarlari 26-31 yanvar kunlari Qohira shahrida o'qotish sporti bo'yicha Jahon Kubogining birinchi bosqichi bo'lib o'tadi. Parij 2024 Olimpiadasi uchun reyting ochkolarini taqdim etadigan mazkur musobaqada O'zbekiston terma jamoasi ham ishtirok etadi. Ayni paytda mergallarimiz Misrga yetib borishdi va mas'uliyatli musobaqadan avval dastlabki mashg'ulotlarni o'tkazish arafasida turishibdi. Poytaxtimizda esa triatlon bo'yicha O'zbekiston chempionati o'tkazildi. Triatlon sport turi o'zida suzish, velosport turlarini jamlagan sport turi hisoblanadi. Respublika paralimpiya sport turlari markazida triatlon bo'yicha O'zbekiston ochiq chempionati bahslari bo'lib o'tdi. Yosh sportchilar o'rtasida o'tkazilgan bahslar ancha keskin va murosasiz kechdi. Bellashuvlarda mamlakatimizning turli hududlaridan kelgan 50 dan ortiq sportchilar suzishning 4 ta yo'nalishi bo'yicha o'z imkoniyatlarini hakamlar ko'rigidan o'tkazib olishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra 7 nafar sportchi respublika chempionatida g'olibligini qo'lga kiritdi. Eslatib o'tamiz, musobaqa g'oliblari Xitoyda o'tkaziladigan xalqaro turnirda mamlakatimiz sharafini himoya qilishadi. 4-fevral kuni Birlashgan Arab Amirligining Fujayra shahrida tekvando bo'yicha musobaqa bo'lib o'tadi. O'zbekiston tekvando WTA assotsiatsiyasi unda ishtirok etadigan terma jamoa tarkibini e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, ayni paytda sportchilarimiz Turkiyaning Antalya shahrida o'quv mashg'ulot yig'inini olib borishmoqda. Yoshlar o'rtasida qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston Toshkent shahar chempionati g'oliblari aniqlandi. Poytaxtimizda kichik yoshdagi sportchilar o'rtasida qo'l jangi bo'yicha Toshkent shahar chempionati bahslariga start berildi. 3 kun davom etadigan bellashuvlarda barcha tumanlardan saralangan 300 dan ortiq ishtirokchilar 10 ta vazn toifasida o'z imkoniyatlarini hakamlar ko'rigidan o'tkazib olishadi. O'zbekiston chempionatiga yo'llanma beruvchi bahslar ancha keskin va murosasiz boshlandi. Bellashuvlarning dastlabki kunida 7 nafar sportchi raqiblarini mag'lub etgan holda final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Bundan tashqari, jamoaviy bahslarda Uchtepa hamda Yunusobodlik sportchilar qadamlik qilmoqda. Eslatib o'tamiz, musobaqada o'zini har tomonlama ko'rsatgan ishtirokchilar yil yakuniga qadar o'tkaziladigan xalqaro turnirlarda ham o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Siz Poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.